bismillahir rohmanir rohiym bugungi darsimiz tanvin haqida bo'ladi damma fatha va kasr harakatlari bolalarga deyishdi ya'ni a i u harakatlari bolalarga shunday deyishdi bilasizmi bolalar biz mana shu harflar ichidagi nun harfi bilan qalin do'stmiz u bilan tez tez uchrashib turamiz nun bizning oldimizga kelganda shaklini biznikiga o'xshatib oladida nima bo'ladi keyin ni qo'shilib o'qilinadi. mana shunda ikki zammani ko'rsangiz un deb o'qing mana bunday holatda ya'ni bittasi u ikkitaga aylansa u un deb o'qiymiz mana un deb o'qiymiz Tushunali? shunda kitabun deb o'qiymiz Kitabu agar bitta bo'lganda zamma u kitabu qilib o'qir edik ikkitaga aylanda shunda biz n ni qo'shib qo'ydik. qo'shib qo'yamiz kitabun kitob degan. tushunarli mana bunday ikkita uni ko'rsangiz un qilib o'qiysiz deyilyapti mana bunday ikkita tepada ani ko'rsangiz an deb o'qiysiz tushunarli mana shunday ikki fathani ko'rsangiz ya'ni ikkita ani ko'rsangiz an deb o'qing mana kitaban kitobni kitaban kitab agar bitta bo'lganda chiziqcha kitaba qilib o'qir edim ikkitaga aylandi kitaban go'yoki mana bitta kelganda kitaba bo'lar edi yana bitta qo'shildi degani n qo'shildi degani talaffuzda lekin yozayotganda emas talaffuzda yozayotganda n yozib qo'ymaymiz tag'in xato bo'ladi u kitaban mana kitaban tepada ikkita chiziqcha bo'lsa an ikkita u kelsa un bo'ladi ana endi pastda ikkita chiziqcha bo'lsa in bo'ladi agar bitta chiziqcha bo'lgan i bo'lar edi ikkinchi ini qo'shdim degani nni qo'shdim degani bo'ladi tushunarli in mana shunda ikki kassani ko'rsangiz in deb o'qing Kitabin, mana Kitabin. Tushunali? Kitabin, kita bin mana kitobning degani mana endi arab alifbosidagi harflarni o'tamiz uh, oxirgi darsimiz inshaalloh alloh darslarimizni bardavom qilsin va bundan keyin ilmlarni ham sizlarga oson qilsin alif mana alif da ta sa jim ha alifbodagi bu harflarning nomi o'zi o'zi h j s to'g'rimi jim ha ho dal zal zahab tilla edi dalun chelak xoruf qo'y edi runmanun ro za zirun tugma edi s sin samakun edi to'g'rimi shin mana shamsun quyosh sod mana sod bu sandiqa sunduqun deb o'tdik-ku dot difdaun qilib o'tdik-a qurbaqani to tomatimo qilib o'tdik zo zorf qilib o'tdik adashmasam konvert degani ayn mana aynabi deb o'tdik a Ta, tamatimu, uzum g'oyin g'oyin mana g'ozal deb o'tdik adashmasam kik fil mana fa qof qetorun qilib o'tdika poez kaf kitabun kitobd ya'ni kaf lam mim nun vov ha ya shu bilan tugar ekan bugungi darsimiz shundan iborat bu darsimiz oxirgi darsimiz bo'ldi boshqa kitoblarni ham mana shunday video darslik qilishlikni alloh nasib qilsin